Bir adim bazar boyunca en aldı aldı maşineler. Zor musunuz? Çarşımasınız? Yaşımasınız? İşlep gelene geldi. Kulları halal eke. Bana kıdırır, muhlisim geldiler. Sormayın. 3 yılge, 5 yılge kılıp sağlar çıkarı veririm. Bank desez, öyle yazık koymayı dedi ne akarım. Ucu bank degenizde uğurdu da bu 500 kuru var işaretli değil mi? Okumayım ben bunu negatif. Eğer misal için, erkeği bulsa erkek kişi. Telefon okulup yüzme yüz gepleşir. Yok ki bana cahil. Kesin. Kesin, bana yüzme yüz gepleşir. Dostum, eğer gap yüz bulsa, menge, savallar yüz bulsa, bank robo. Dostum, ben bank giremez mi? Ben alıp satarım. Nakde, pul yetmeyen var. Ben diyeyim, ben orta aldım. Bana hazı, Rusyalı dostlarımızga, Türkiye'den kılıçtı bana, ben hürmet kılıp koruşum. Biz Özbekistan kıladı değil mi? Doğrusu 200-300 kongralı bölümde. Yarımı milyen bölüyor. Assalamu alaikum kurmatli abunatçılar. Sıla bulan ben Sümrüt Bey dostlar. Kanalımız kayıttı. Bana şu kanalda bulamız şimdi. Bazı bir nastro ülkeleri az gün çekeçe ne olup oldu. Şunun için Sıroşni o kanalda video koygandık. Bunu uçup gitti. Uşan için doğru şu nasıl. Bu video kanalımız kayıttı. Hıda olası. Bana şu kanalda icat durur. Devam ettiramız. Bu kanalda yan. Damas Matiz'den koyu boramız. İkinci kanalımız gibi. Önce asosiyi Maratakan'ı koyu boramız. Bazı bir sebeplere göre kanalımız geçe Vizlom deseyim bula uşağın uşağın narsa olup kaldı. Hayat kaytardık. Hamaga rahmat videonu kuramız dostlar. Ahur geçe. Abone bulmayanlar abone olup koyuyla. Biz de kollab kuvvetle istediğin umutamız. Hamaga rahmat. Sağ olun sizler. Hop dostlar bana birinci maşinamız. Görüşüyle mümkün. Marat akan o'zi. Ha, do'stlar, mana hozir mexanika zavodga so'raganlarga kraskamiz top-toza. Ideal nomer 1 bozor bo'yicha eng oldi-oldi mashinalar. Top-toza kraskalari yo'q. Ha. Mana ahamiyat beringlar balonlariga ham 50 dollardan balon qo'yilgan. Eng yangi. Yaqin bir haftalik balon. Mana do'stlar. Zavodga 2019'ga 20 13600 ga naqd 13600 ga naqd. Agar nobodo pul kamroq odamlarga 4000 ga chiqarib beraman. Xudo xolis. Kraskamiz toza bir qo'l minilgan 77000 mexanika probegi 70000. Kraskasi top toza. Mana salonni olamiz. Salon qismi. Ha, polik. Mikrofonlari bor, hamma narsasi bor. Top. Mana orqa qismini ham oling. Mana do'stlar, 20. Mashinamiz 20-chi. Mana orqa qismi. Mana orqa qismini ko'rasizlarmi, o'rtoq, zavod gaz. Bu boshqacha bo'ladi-da, mana ko'rasizlarmi? Mana ham kraskalari, zavod, mana ham temirlari ham silliq bo'ladi-da, mana ma'mular. O'z ajralib turiladi mana. Bu zavodda sepilgan kraskalar-da. Mana orqalarini ham bitta oling, mana shu anaqalari mana. Zapaskalar tushmagan, o'rtoqlar ko'ryapsizlar. Orqalari oppoq turibdi. Probeglari ham halol. Kameralari bor o'rtoqlar. Mana motor qismi. Motor qismi nima? Delkor akkumulyatorlar. Delkor akkumulyator. Mana zavod gaz mana bunaqa bo'ladi, o'rtoqlar. 4-chi pakalini gaz. Kraskamizni topdi. 13600 ga naqdga o'rtoqlar. Menda naqd. Nobodo puli kamroq odamlar bo'lsa, 4000 ga chiqarib beraman. 4000 ga. 3 yilga, 5 yilga qilib hisoblab chiqarib beraman. Endi video obzorimizda avtomat qora so'raganlarga, ko'pincha ana o'tgan haftada 17000 ga chiqargan mashinam mana sotildi. 17000 dollar degan edim, 16800 ga. Sotildi bu mashina. Naqdga. 20 ga 21. Xo'sh, 51 ming yurgan edi. 16800 ga naqdga sotildi. Bank bo'lmadi o'rtoqlar. Endi arzonroq yo'qmi shuni deganligi mana. Xuddi shuni. Xuddi shuni. Mana. Ko'rsating. Mana motor qismlarini ham shunday videoga olay, obzorga. Mana. O'rtoqlar. Gaz yo'q, gaz qo'yilmagan, gaz bo'lmagan. Gaz bo'lmagan, ha. Motor, salon qismlarini ham olamiz. Mana, poliklar qo'yilgan.
Müzik pultlar var ortada. Kime mikrofon mikrofonunu göstereyim. Agar telefonlar ham bor ekan. Mana 21 ko'ryapsizlar. 21 poliklar, yaxshi poliklar qo'yilgan. Orqa qismini endi ko'rsatamiz mana. Mana orqa qismlari. Zapaska, kontrakt, kluch hammasi joyida. Yangiday turibdi orqalari ham o'rtoqlar. Kraskamizni endi so'rashingiz mumkin. Kraskasi qanaqadir? Kapotning uchida pitno bor o'rtoqlar. Kapot. Mana mana shundoq, ha, mana mana shundoq qismda bir mana shu razmerda pitno bor. Lekin ichlariga o'tib urilmagan. Shu kapotning ust qismini mana ko'rsatib o'tsam. Ha, yo'llarida kraska yo'q. Aha. Yo'llarida kraska yo'q. Mana yo'llarida kraska yo'q. Ichlari but-butun zavod. Mana kraskasini mana ko'rsatib o'tsam. Mana shuni mana mana shunda qismida pitno bor. Üstü, bir yollarda kraska yok. Mana şu. Bir yollarda kraska yok. Pitnosu var. Braybegimiz 82 bin euro halol. 82 bin euro. 15.300 ge nakd ge beramiz. Nabada pul yetmegen, pul kamera adamlar bo'lsa. 4.500 atrofi da çıkadı bile. 4.500? 4.500 atrofi da çıkadı bile. Mesela hesap kitabı ne yapıp da ayıp getiriyoruz geriye bir de maşine gel. Hesap kitabı değil mi? Hazır meseleyi hesaplarını çıkartırıp veremem. Mekanikini çıkarttıramız şimdi hazır 2020 bu. Peki gaz koyulgen bunge. Gaz koyulgen. Zanası koyamaz. Gaz koyulgen. 13 bin ge veremiz 19 bin 20 bir kol. 94 bin yürgen ortada. Mekanike. Nakdge 13 bin. Çeliz bank. Mash pulga chiqaraman. Ustiga qo'ymayman. Ustiga qo'yilmaydi. Mash endi misol uchun boshqa yoqqa borsangiz, keling aka deydi-da, bankni sizga deydi. Bank desangiz, ular yozib qo'ymaydi deydi narxini. O'sha bank deganingizning o'zida u 500 qo'yib yuborishadi-da mana. 13.5 ga qilib beraman aka deydi. Shuning uchun yozmaydi-da. Shuning uchun ular yozmaydi. Men yozib qo'yamanki, naqdga shu. Ana cheriz bank olsangiz ham mash pulga qilib beraman. Men o'zgarmaydi. Bu o'zgarmaydi-da narxni avvalo. Bir xil turadi. Nabada kimga qiziq bo'lsa, probegini yetishi mumkin. Menga probeg ko'p-ku, 2019-20. Ha, shunday dedi. Hisoblaylar-da o'rtoqlar, mana qaranglar. 20, 21, 22, 23 4 yilda 94 bo'lsa, yiliga 22 mingdan yurgan, 21 mingdan. Bu realni. U 15 ming, 20 ming bo'lsa, u misol uchun 19 ga u sag'al bunda mantiqan o'ylasanglar ham to'g'ri kelmaydi-da. Ha, mashinani o'zi yetib turadi. Bu halol-da, men probegiga tegmaganman. Hammasi halol. Mana egasi ko'rayotgan bo'lsa ham agar egasiga o'zi ham yetadi. Haqiqatda mana notariusga kelaman, men chaqirtirib beraman, 100-100 olgan odam gaplashib oladi, kraskasini, probeglarini bemalol o'sha olgan odam yetadi. Moy qachon olishgan? Ko'pchilik ko'rsatmaydi-da egasini. Ha. Mana ma'qul qismlarni ko'rsatdim. Mana o'rtoqlar. Bu qo'yilgan. Gaz qo'yilgan. Ha, bu qo'yilgan gaz. 4-chi pakalini. Eşiklere, şubge. Mikrofon. Polikle koyulgen. Yani poliklere. Orka kısmını az kırın, minnet kırın, minnet. Oy, bana orta ola, orka kısmı. Ha, balonu, dankrat güç. Hammasi bor, bu qo'yilgan gaz. Kimda kimda agar 4000 bo'lsa, bank qilib beraman. Aslida menda naqdga. Naqdga. Ham maradiga bankga o'tib ketib qoladi, bu o'ylamanglar. Prosta variant-da. O'zi qolsa to'g'risini aytsanglar, to'g'risini aytsam, naqdga savdo bo'yotgani yo'q. Aslida nu bank bo'yapti. Hozir 90% bank bo'ladi. Naqdga olish qiyin-da, odamlar. Yo'q, hozir endi odamlarda pul yo'qmi deyman, bilmayman. Nimaga savdo
sus bo'lib qolgan hozir naqdga. Naqdga sus bo'lib qolgan. To'g'risini aytish kerak. Kamda bitta ikkita naqdga olishi mumkin. Shunaqa bitta ikkita olishi mumkin, lekin aslanda hozir Chase Bank. Aslanda Chase Bank savdo bo'yaptida. Agar hozir shu Chase Bank ham agar bank qanaqadir anaqalar bilan bir ikki haftaga bank yopilib qolsa, bozor naqd tashiydi. Tam o'ylamanglar, mana degan o'zining mashinasini maqtab sotib yo'q. Mayli, mendan ham 10 minglik mashinani. Agar bir ikki oy olmasanglar, naqd-navo tashiydi o'rtoqlar. Ko'pchilik aytadi. Siz mana degan naqd tushmayapti, ko'tarilib. Yo'q, mani gapim bilan bo'lmaydi-ku bu narsa. Hammasi Allohdan. Talab. Bu GM direktori ham bilmaydi, to'g'risini naqd-navo. Shuncha men aytaman, hammasi Allohdan. Tushsin, ilohim tushsin. Mayli, bir ikki oy olmanglar, mendan ham mashina olmanglar, o'rtoqlar. Naqd-navo tushsin, savdo bo'lsin. Menga savdo bo'lgani yaxshi-ku. Qimmat tushib turgandan foyda yo'q. Shuni qimmat tushib turgandan foyda yo'q. O'shaning uchun ko'pchilik aytamanki, do'stlar, iloji boricha mayli, olmanglar. Bir ikki oy olmanglar. Naqd-navo tashlaydi, xudo xolasa. Tashlasa yaxshi, sizlarga ham yaxshi, menga ham yaxshi. Xo'p, endi keyingi syomkamizga o'tamiz. 2025. Mana o'rtada bu ham zavodskoy gaz. Zavodskoy gaz. Ha, zavodskoy gaz mana. Mana o'rtalar, ko'rasizlar? Zapasli orqalari ham oppo turibdi. 50 ming yurgan mashina. Zavodskoy gaz. Mana o'rtalar. 13500 ga beraman. Probeg 50 ming. Xo'sh, bir qo'l mashina, mexanika. Hozir buni ham ochib beraman savollaringizga. Ko'rsatas. Do'stlarimizga. Poliklar qo'yilgan yaxshi. Magnetofon. Zavod gaz. Mexanika korobka, zavod. Zavodda qo'yilgan gaz, to'g'ri? Mashina ideal. Mana orqa salonlarini ham ko'rsatib o'taylik, ko'pchilik aytib, ko'rsatmaysizlar. Mana. Mana. Balonlarimiz limonda turibdi, to'g'rimi? Limon. Zavodskoy balon. Zavodskoy balon. Qator qismini ko'rsatdik. Mana o'rtalar ko'rasizlar. Zavod mana qanaqa bo'ladi mana. Zavodga 4-chi pokoleniyada bu. Buni bilsanglar agar o'sha 19-20 yilda salonda bu avtomat bilan bir xil bo'lganda narxi. Bir xil bo'lgan, chunki bular motori qanaqadir ko'proq yuradi-da, ya'ni gazda. Misol uchun qo'yilgan gaz 200 ta yursa, bu 300 ta yuradi. O'shaning uchun bu gazimizni har yili profilaktika qilib tekshirilmaydi, ko'rikdan o'tkazilmaydi. Bu zavodda chiqqan gaz. Unga keyingi dokument so'ralmaydi har yili. Shunisi bilan bu o'sha paytda 19-20 yillar avtomat bilan bir xil narxi shunaqa bo'lgan. Endi xudo xolasa nasib qilsa mana kelinglar, video obzorni ko'rdinglar, 45 ta qo'ydim. Ko'p sotilib ketdi, lekin sotildi. Olganlarga ham rahmat. Yaxshi insonlarga sotdim. Surxondaryo, Farg'ona, Samarqand, bu yerda 25 Jizzaxga sotdik, mana xudo xolasa. Hammanglarga rahmat, olganingizga. Tegidan shamollar o'tib tursin akalar. Shamollarning grafiklarini bitta tushuntirib olsam. Ha, grafiklarni hozir tushuntiramiz. Mana hozir o'rtoqlar, mana bassa mexanikani grafiklarini hozir sizlarga ukamiz bank xodimi ukamiz hisoblab chiqarib beradi. Boshiga 4000. Boshiga 4000 bilan berishsa, misol uchun shu mashinaga 2000 qancha 5 yilga qancha bo'ladi? Shuni sizlar hisoblab bering. Yiliga 14%. Bosh to'lovingizlar yanishmanglar. 24-23% bo'ladi bosh to'lovingizlar. Yiliga 14% bo'ladi. Ishonmasangiz, kelsanglar bankka olib kiraman. Sizlarga hisoblab beradi, ana yillik, oylik to'lovlarni. Sizlarga agar nabodo to'g'ri kelsa olasizlar. To'g'ri kelsa. Hech kim sizlarni majbur qila olmaydi. Majbur ham qila olmaydi-ku, endi aytaman-da. Ko'rasizlar, so'lab turib. 5 yilga. 5 yilga 3 900 000 chiqyapti. Birinchi oy 2 700 000. 2 700 000 birinchi oyga. Birinchi. Agar ha,
Agar bular hozir misol uchun 3 million 700 3 million 800 ming bo'lsa, bular 4 million 5 milliondan agar oyiga yopsalar, foiz tanidan tushib ketadi o'rtoqlar, ko'rasizlar? 5 yilga olsanglar misol uchun tanidan tushib, 3 yilda qutulib ketsanglar bo'ladi. 3 yilda qutulib ketsanglar bo'ladi. Vaqtidan oldin. Ha, mana endi hozir kelinglar, mana men avtomatdan hisoblab beraman. Mana 2020-21. Boshiga misol uchun mana 4.5 ming bersalar, 4.5 ming bersalar 15.300. Qanchaga o'sha 5 yillik hisoblang? Ana hozir 5 yillik hisoblab beraman. Yiliga 14% o'rtoqlar. Yiliga 14%. 24 emas. Boshlanmish to'lovi 24. Bu 5 yilga 4 million 600 dan chiqadi. 4 million 600 mingdan mana 5 yilga. Ha. Avtomat bu. Avtomat bu. Shunisini ham ana hisobga olinglar. Mexanik emas bu. 5 yilga. Ha, mana. Olasizlar 3 yilni ham hisoblab beramiz. 7 yilni ham bor bizda. Boshiga 4.5 ming berasizlar. Farqi. 4.5 ming bilan chiqadi bular. Mexanikalar 4 ming bilan chiqarsa bo'ladi mexanikalar. Mexanikalar chiqadi 20 dan. Avtomatlar 3.5 ming bilan chiqarib beradi. Ha, 3.5 ming bilan chiqarsa bo'ladi. Endi uni oylik to'lovlar sal qimmatroq bo'ladi. Masalan, 3 million 700 emas, 4 million. Mana shunaqa chiqadi-da, ya'ni puli kamroq bo'lsa. Bosh to'lovini ko'proq bersa, oylik to'lovi pastroq bo'ladi-da. Ha. Mana sakrat yosh qoldi videogacha to'yda. Mana ko'rgan mashinalar obzorda. Endi aytish mumkin qatta marataka deydi Samarqanddami bu bozoringiz Buxorodami? Do'stlar, bu Toshkent bu, Sergeli mashina bozor. Toshkent Sergeli mashina bozor. 4-chi navbat mana qurilish ketyapti, shuni mana arenda qilib olinglar. Dehqon bozoriga yetmasa. Ha, dehqon bozor, bu yoqda dehqon bozor. Mana bu yoqda qurilish ketyapti. Katta ko'chadan 4-chi navbat 1 2 3 4-chi navbat tegi. Endi to'rayto hali hozir aytdingiz negativlar. Endi negativlarchi mana bunaqa narsada. Buning foydasi yo'q. Negativ bular onasidan negativ bo'lganda bo'lgan bular. O'shaning uchun bularga foydasi yo'q. Aynan. Nisobdan bo'lsa. Ona, yozib o'lmaydimi? Menga qiziq, men o'qimayman bu negativini. Agar misol uchun erkak bo'lsa, erkak kishi telefon qilib yuzma-yuz gaplashadi. Yoki mana joyi. Kelsin. Kelsin, mana yuzma-yuz gaplashinglar, do'stim. Agar gapingiz bo'lsa menga savollaringiz bo'lsa, nu bank robo deydi, sportlar, sport deydi, harom. Endi do'stlar, men banker emasman. Men olib sotarman. Naqdga puli yetmagan odamga, misol uchun men qo'ymasdan bankka olib boraman, ustiga pul qo'ymayman. U ustiga pul qo'yib, xarajat qilib, yo'q yo'qsa, u etishi mumkin. Qalampiston. Bo'lmasa naqdga olsin, bankka olsin. Agar men aytaman u bankir opera qilaman. Bu davlatku bu. Ha. Davlatga endi hozir bu sutxo'rlik, harom, politikaga aralashma do'stim. Qo'y. Tinch yasa uzoq umr ko'r, politikaga aralashma. Ko'pini ko'rding. Ha, sandakalarni ko'pini ko'rding, negativlarni. Borgandan keyin uzr so'ra, aka kechiringlar. Qo'y tinchgina. Video agar senga yoqqan bo'lsa ko'r. O'rtoq. Yo'qmasa ko'rma. Mani videomni ko'rma. Avvalambor, agar meni xohlamasang. Lekin muxlislarimga rahmat, shunchalik meni yaxshi fikrlar juda ko'p. Yaxshi fikrlar, ha, iliq fikrlar ekan, men to'rimda. Men hammangizga rahmat deyman, o'rtoqlar. Mana hozir rossiyalik do'stlarimizga Turkiyadan qilishdi meni, men hurmat qilib ko'rishar ekan. Bu odam Qoraqalpoqdan ham muxlislarim bor ekan. Kecha qo'ng'iroq qildi. Aka, men Qoraqalpoqdan qo'yaman, men siz muxlisizman. Shularga ham rahmat. Mana bu vodiy. To'g'ri, rostman ko'rishar ekan. Ha, ha, rahmat. Hammangizga rahmat. Lekin ya men to'rimda yozgan yaxshi fikrlaringizni hammasini o'qiyman. Xudo xolasa javob yozaman. Uyda bo'sh bo'lsam, hammangizga o'tirib javob yozaman. Men to'rimda yaxshi iliq fikrda ekansizlar, men xursand bo'ldim. Mani obzorimni so'rayotgan ekansizlar ko'p, har hafta maratonkadan bo'lsa, iloji bo'lsa deb. Endi biz zo'rlar, biz sizlarnichi nima deydi? Tanishtirib o'tamiz narxlar bilan. Uydan chiqmasdan turib, ha, tanishtirib o'tamiz narx-navolarni. Endi tushsa yaxshi-yu sizlarga ham. Bozor tushsa bozor yurib qoladi. Narx-navo tushsa-da. Xudo xolasa tushadi. Aytmayman, sizlar agar 1-2 oy agar olmasangiz, xudo xolasa narx-navo tushadi. Bozorlar yurib qoladi, xudo xolasa. Xo'sh do'stlar, shunaqa gaplar. Mana qo'ng'iroqingizni kutaman. 98li 128 57 97 raqamiga bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Bank bo'yicha kimga murojaat? Bank bo'lsa menga qo'yinglar. Men Boburga ham telefon qilishayotgan ekan, tushib olmayotgan ekan. Bobur ham uspet qila olmayapti.
Endi vez O'zbekiston qiladi-da, endi to'g'risini 200-300 ta qo'ng'iroqlar bo'ladi. Yarimi menga ham bo'lyapti. Ha, agar ko'tara olmayotgan bo'lsam uzr o'rtoqlar. Savolingizga agar javob bera olmay, ko'tara olmay qolayotgan bo'lsam uzr o'rtoqlar, ming bora. Bemalol qovuringlar, gazini bosinglar. Men ham gazini bosaman. Do'stlar, shu yerda yana bitta e'loncha, kanalimizga ko'pchilik obuna bo'lmasdan kuzatayotgan ekan. O'shani obuna bo'lishlaringizni so'rab qolardik, chunki mana o'tgan videomiz 72 ming tashdi prosmotr olibdi, lekin kanalimizga obuna bo'lmagan. Mana shu video pastida chap o'ng tarafda kimga qayerdan ko'rinadi? Ruschada yozilgan podpisatka, o'zbek tilida obuna bo'lish tugmasi, qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'ysanglar, yangi videoni hammasi sizlarga birinchilardan boradi, do'stlar. O'shaning uchun obuna bo'lishni unutmanglar. Bizga ham mana 100 mingtalik knopkalar olish nasib qilsa, mana shu yerda nishonlab yaxshi kayfiyatda o'tkazaylik. Hammaga rahmat, videomizni tugatamiz shu yerda. Har doimgidek bitta videoni oxiriga, o'rtasiga qo'yapman. Endi yaxshilik sifatida bir bolachani, o'shani 50 million so'm dollar emas. O'shancha pul kerak ekan, bir opamiz videolarni tashab bergan, o'shanga bir roza oyida yordam bo'lsin degan maqsadda. Chunki menda hech narsa ketmaydi yoki bir nima bo'lib qolmaydi. Sizlardan ham agar kimdir ihson qilmoqchi bo'lsa, shu bolaga yordam qilmoqchi bo'lsa, mana shu videoni davomida qo'yib yuboraman. Bemalol karta raqam, nimalari qoldirilgan, hech qanaqa fake yoki bir pul ishlashmas u. Karta raqam qo'yib, pullarni tashatib, u realni narsa. Onasini telefon raqamlari ham bor, bemalol aloqaga chiqib so'rab, nima kasal, nima holatda bo'lyapti. O'sha bir oy ichida deyishgan, bir oydan ham mana shu pashti 10-15 kun o'tib ketyapti. 50 million so'm atiga. Endi oilaviy sharoiti sal pastroq bo'lgani uchun bizga murojaat qilgandi. Shunga chiqarib beryapmiz. Hammaga rahmat do'stlar. Videomizni tugatamiz shu yerda. Oxirigacha ko'rganlarga alohida rahmat. Shu videoni oxirigacha ko'rib, mana shu 20 sekundlargacha ko'rganlarga hammaga rahmat. Sizlar bilan har doimgidek Sunnatbek, Cobalt, Lacetti, Nexia, bu galgi qismda Spark Damas'dan ham hozir video tugatib kelganman. Uni ham o'tib ko'rish uchun shu podpiska bosib qo'ysanglar, bugun ertan ketma-ket chiqib yuboraman. Hammaga rahmat. Farzandim to'yib Shahroz. Tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilgandi. Shu sababli hozirda sirochna operatsiyaga buyurgan kichik farzandimdi. Bizga operatsiya uchun 50 million so'ralyapti. Hozirda 50 million topishga moddiy sharoitimiz yo'q. Xo'jayinim mavsumiy ishda ishlaydi. Shu sababli saxovatpesh insonlar bo'lsa yordam berishini so'rayman. Shu farzandimni hayotini asrab qolishga yordam beringizlar qo'ldan kelgancha. Hozirda farzandim og'ir dard bilan kurashib kelmoqda. 3-chi darajali deb bergan sirochna operatsiya qildirmasak bir oy ichiga ahvoli bundan-da og'irlashishi yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin ekan. Shu sababli sizlardan iltimos qilaman, yordam beringizlar. Mana bu kasallik varaqalari, mana bu to'lovlari, mana bu shu tashxislari, apparat tashxislari, 3-chi bosqichga o'tganligi, bu yerda ko'rsatilgan og'ir turi deyapti, og'ir darajaga kelib qolgan deyapti. Mana bular ixolar, mana bular vipskalari, mana bu yerda vipskalari bor, yotganmiz har oy oyda boshiga 10 kun yotib chiqardik. Hozirda
ahvoli juda ham og'irlashyapti. Kechalari uxlamaydi, nafas olishga qiynaladi. Shunga hozirda shu bir oy ichiga qildirishimiz kerak ekan operatsiyasini. Shu sababli ham bu yerda vrachda o'g'limga qo'ygan tashxislari bor. Ovozli xabarda aytilgan. Oqibati nima bo'lishi, vaqtida operatsiya qildirmasak. Shu sababli sizlarga murojaat qilyapman. Yuragida teshigi bor, bitta joyda bitta emas, ikkita teshigi bor. O'sha teshigi hisobidan asorat kuchayib ketdi. O'pkadagi davleniyasi oshib ketgan, bu teshigini asorati hisoblanadi. O'pkadagi davleniyani oshish 4 darajasi bo'ladi. 1-chi, 2-chi, 3-chi darajada operatsiya qilsa bo'ladi. 4-chi darajaga o'tsa operatsiya bo'lmaydi. Siz bolangizda 3-chi darajaga o'tmoqchi o'tiribdi uje. Agar iloji bo'lsa tezroq operatsiya qildirmasangiz, o'pkadagi davleniya oshib ketgandan keyin hech kim hech qayerda operatsiya qilmaydi, hech qanaqa operatsiya. Ya'ni vaqt o'tib ketgan hisoblanadi. Ey bolani o'pkasidagi davleniya oxirgi darajaga borgandan keyin bola nafas olishga qiynalib, oxiri nafas to'xtab qolishi mumkin. Shuning uchun bunaqa paytda hech narsani kutmasdan operatsiya qilib, teshigini yopib, o'pkadagi davleniyani tushirish kerak. Eshitdilaringiz o'zlaringiz. Shu sababli yordam berishlaringizni so'rayman, iltimos qilib qolaman. Ro'zoyi savob uchun yordam beringizlar. Shu farzandimni hayotini asrab qolishga yordam beringizlar. Ko'maklaringizga muhtojman. Hozirda shu farzandim uchun